Runner, o'zi dikonlar tilida runner deymiz biz. Dikon o'zbekchasiga runner sortimiz. 1-2 yildan beri полный shu firma bilan ishlayapmiz, lekin xudoga shukur, zo'r bo'lyapti. Yer tanlamayapti, to'g'risi. Mana hozir salkam 10 mingtacha ekanmiz. Boshqa joylarda ham zo'r bo'lgan. Bu haligi doimiy keladigan joylarda ham zo'r, qandaydir hosili, след lari, ushlashlari hamma yo'q, xudo xohlasa, zo'r. Qizarishlar. Qizarishlari bozorbop, faqat qizil bozorga olib chiqib, o'zimizni Andijon bozorida sotyapmiz, faqat qizil sotyapmiz. 1-2 yildan beri mana shu holatda, xudo xohlasa. Yumshoqatliklari qanaqa ekan? Zo'r, xudo xohlasa. Mana shular ham, mana, qattiqqina. Pishgan bo'lsa ham bo'shab ketmaydi. Bo'shab ketmagan. Mana shular уже oltinchi, yetti, oltita ярус qilib qiyib yuborganmiz. Mana уже uchinchi, to'rtinchi ярус lari ham mana ushlab ko'rilsa, pastdagilari ham mana qattiq, bozor suydi, zo'rlar ekan. Buni qarang, besunaqa bo'lib, do'loq bo'lib, mana bo'lib ketmagan mana. Bir xilda bozor suydi, o'ta Chiroyli bo'ladi. Chiroyli bo'ladigan. Mazasi ham zo'r, ichidagi haligi qizilligi ham bozor suydi. Tavsiya qilamiz lekin, Qilamiz. xudo xohlasa, ekinglar shu sortlardan.